Barchaga assalomu alaykum. Shahrixondagi obyektimiz. Bu obyektimizni Xudo xohlasa bugun topshiramiz. Hamma narsasi уже idealniy bo'ldi. Obzorni oshxonamizdan boshlaymiz. Bu oshxonamiz mebellari ham sifatli mahsulotlardan qilingan. Idish tog'larigacha o'zimiz tanlab berganmiz. Sifatlar yuqori. Stollari ham tosh, naturalniy tosh. Stullari ham fabrichniy, Xitoy fabrichniy. Sifatlari zo'r. Xudo xohlasa bugun mijozimizga yashashga ruxsat beramiz. To'liq bitkazildi. 6 oy davomida bu obyektimizni qildik. Bu asosiy kirish. Yana bitta qiziqarli joyi, tambur qilingan o'zi bu xonaga. Shunisi ham juda ham issiq sovuqdi. Yaxshi muammoga yechim bo'ladi. Bu tarafda общий sanuzilimiz bor. Общий sanuzilimiz chashagan qo'yilgan va vanna qo'yilgan. Nishalar ham qilib berganmiz. Kafellari O'zbekiston, lekin sifati zo'r, juda ham chiroyli chiqqan. Ko'ring, yoqqan bo'lsa baho bering. Kartinalarimizni ham tanlab chiroylisini qo'yganmiz. Bu yoqda syomkaga tayyorgarlik. Ota-onasi uchun qilingan yotoqxona. Konditsionerlar, hamma texnikalar qo'yilgan, televizorlar, o'zining ichida sanuzeli bor. Ota-onasiga qulay bo'lsin deb unitaz va chashagan qo'yilgan. Texnikalari ham yaxshi. Dush sistema qo'yilgan. Barcha qulayliklar mujassam. Xudo xohlasa kamimiz tugadi bu xonamizda ham. Zinamiz juda ham chiroyli chiqqan. O'zimga eng yoqqan qismi shu. Sifati ham juda ham yuqori bo'lgan. Balasinalari chotki chiqqan. Ko'ring, baho bering. Podsvetkali qilganmiz, bambukoviy panellar ishlaganmiz. Podsvetkali soединительlar qo'yilgan. Buni soединители, podsvetkali soединитель. Bu ikkinchi etaj holimiz juda ham chiroyli. Keng va yorug'. 1, 2, 3, 4 xil yoritish tizimimiz bor tepada, lyustrasi bilan. 5 xil. Bu yoqda biralari bor. Yorug'ligi juda ham yetarli. Gilomlarini ham zakaz qilib zavodga qilgizdirganmiz. Chunki nostandart razmerlarimiz, gullarini to'g'irlab, ikkala chetiga ham chiroyli qilib chiqarganmiz. Bu tarafimizda balkonchamiz. Buni ham kelajakda plani bu tarafga stol qo'yamiz. Xudo xolasa chotki bo'ladi. Kattalar yotoqxonasi bu tarafimiz ham. Ranglari ham juda ham chiroyli chiqdi. O'zimizning dizayn asosida hech qanaqasiga chizilmagan, chizmasdan shu o'zim o'ylab topib qilgan ishlarimiz. Bu ichki tarafida sanuzeli bor. Sanuzellarimiz ham skryty. Bu tarafda bolajonlar uchun yotoqxona qilingan. Ranglari ham juda ham chiroyli chiqqan. Dars qiladigan zonasi. 3 ta bolaga mo'ljallangan, 3 ta qiz. Kartinalari ham chiroyli, xonaning yorug'ligi, lyustralari go'zal chiqqan. Bu tarafda shu kosmetika zonasi, shkaflari. Podsvetkalari ham pultdan boshqariladi.
Juda ham shinamgina xonadon bo'lib chiqqan. Restoranimiz ham go'zal. Bu tarafda mehmonxona, umumiy mehmonxona. Ikkinchi qavatda joylashgan mehmonxona. Sababi birinchi etajda hali bitirilmagan yana bitta qo'shimcha mehmonxona bor. Bu tarafimizda ham ranglari juda ham go'zal. Attachenta mahsulotlari ishlatganmiz. Fatonlarni qalinidan ishlatganmiz. Bu tarafda umumiy dam olish xonasi, televizor ko'rib dam olib o'tirsa bo'ladigan xona. Har bir detallarini o'zim tanlaganman. Stollari ham toshlik, divanlari ham mexanizmlik. Orqasi, spinkasi borib keladi. Bular ham o'zgaradi. Televizor zonamiz ham ichlari yonadi. Bu tarafga suvenirlar qo'yganmiz. Uyda ancha ochib beradi, chiroyli qilib beradi. Bu tarafda yana bitta qo'shimcha xonamiz bor. Bu xonamizni o'zbekcha stilda xon taxta bilan to'shak solib qo'yiladi. Buni ham ranglari chiroyli chiqqan. Lustralari ham ajoyib. Ko'ringlar, baho beringlar. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yinglar.